Тоест бизни ўзимизни янги ҳолатларимизни кашф қилиш бўйича максимал даражада янги бир ўзгаришлар, янги бир программалар, дастурларни ўзимиздаги бўлган турли хил ҳолатларни фаъоллаштириш жараёни бошланди. Bu butkul farq qiladi buni, hattoki men ham bilmayman qanaqaligini bo'lishini-da, потому что chunki biz chisto 4-chi format dasturlarini o'zimizda faollashtirishni, ochishni boshlaymiz. Bu degani bu yangicha bir his-tuyg'u, yangicha bir ayollik energiyasi, yangicha bir erkaklik energiyasi, yangicha bir finansi, pul energiyalari dasturi, yangicha bir qalbni his qilish, sevgiga ochilish, yangicha bir tana fizik holati da yangi bir ong shaklini shakllantirish, yangi dasturlarni o'qiy olish. Shuning uchun aynan bizda kompleksni darajada ish olib borilganligi uchun doimiy ravishda bizani kurslarimizda kim qatnashayotgan bo'lsa buni bilishadi. То есть biz doimiy ravishda nima uchun bitta kurs qilib olmasda, nima uchun bittagina bir meditatsiya bilan olmasda, nima uchun bizda proyektimizda yangi men deb nomladik-da, yangi dasturlarni kashf qilish orqali-da. Получается bizda ayollik ertaga bundan boshlanadi. Amaliyotidan boshladik. Yangi bir ayollik energiyalarini faollashtiradigan kod programmalar bilan ishlaymiz. Ularni da erkaklikda xuddi shunday erkaklikda kuch, erkaklikda sifat, erkaklikda ong darajasini shakllantirishda yangi ahamiyat bering. 4-D format bo'yicha hammasi ketyapti. Pul amaliyoti albatta yangi darajadagi yangi holat, yangi bir dasturlar, yangi bir imkoniyatlar hammasi 4-D format bo'yicha sizga beriladi. Albatta, bu amaliyot ham yangi men dasturiga kirgizilgan. Da ayollar uchun tana sog'lomlashtirish amaliyotlari, yosharish amaliyotlari bu ham kirgizilgan. Erkaklarimizda bitta amaliyotni o'zida bu narsa qamrab olgani uchun bitta qilib taqdim qilinadi. Chakralar amaliyoti bu dasturda yangi menda 2 marta amalga oshiriladi, то есть 2 marta beriladi. Birinchisi 09-yanvarda, да, то есть через обнуление, да, ketish orqali 09 bilamizda bu rivoj energiyasi, да, то есть bizda yangi bir pog'onaga chiqarishga yordam beradi. Har bir dasturni tegib o'tamiz, xohlaymizmi yo'q, 23-yanvarda ikkinchi chakralar amaliyoti bo'ladi. Bunda biz 23 sifat orqali yanada ham 2 orqali 2 bu 4-chi o'lcham dasturlar bo'lib hisoblanadi. Shularni yanada ham uyg'unlashtiramiz, yanada ham faollashtiramiz. Maksimal darajada yangi dasturlar berilganda mustahkamlovchi amaliyot, ну bu yangi matritsa 4-D dasturi orqali bizga sivilizatsiyalar orqali taqdim qilinadi.